Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Onlayn darsimizga xush kelibsiz. Bugungi o'tadigan darsimiz se passiv. Majhul nisbat, ya'ni passiv, faol bo'lmagan nisbatni o'tamiz. Demak, boshladik. Passiv zamon, passiv ya'ni majhul nisbat deb bajaruvchisi noma'lum bo'lgan ish harakatga aytiladi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, men taklif qilindim. Ya'ni men taklif qilindim. Bunda harakatning bajaruvchisi noma'lum bo'ladi. Ya'ni men taklif qilindim deganda, meni kim taklif qildi? Kim? Bu noma'lum bo'lganligi uchun ham majhul nisbat deb aytiladi. Majhul nisbatning yozilishi darak gapda ega, to be va past participle keladi. Negativ shaklda ega, to be not, past participle keladi. Question shaklda to be, ega, past participle keladi. Past participle zamonlarga qarab o'zgaradi. Misol uchun aktiv va aktiv bo'lmagan holatlarni ko'rib chiqamiz. Misol uchun present simple'da they always invite grandma. Ular har doim katta onamni taklif qilishadi. Faol bo'lmagan passiv shaklda esa grandma is always invited. Katta ona har doim taklif qilinadi. Ya'ni taklif qilinadi deganda kim ularni taklif qiladi? Bu harakatni kim bajarayapti? Noma'lum bo'lganligi uchun majhul nisbatda aytilyapti. Keyingisi past simple. They invited Uncle Adrian. Ular Adrian tog'ani taklif qilishdi. Passiv shaklda esa Uncle Adrian was invited. Adrian tog'a taklif qilindi. Ya'ni faol bo'lganda ular Adrian tog'ani taklif qildi bo'ladi. Passiv shaklda esa Adrian tog'a taklif qilindi deyiladi. Will shaklda esa they will invite their neighbors. Ular qo'shnilarini taklif qilishadi. Their neighbors will be invited. Qo'shnilar taklif qilindi. Foydalanilishi we foydalanilishi biz kimning nimadir bajarganini aytishni biz kimning nimadir bajarganini bilmaganimizda ishlatamiz. Misol uchun my sister's bike was stolen yesterday. Mening singlimning velosipedi kecha o'g'irlandi. Ya'ni velosiped o'g'irlangan, lekin biz uni kim o'g'irlaganini bilmaymiz. Shuning uchun passiv shaklda aytyapmiz. Keyingisi agar biz kimning nimadir bajarganini aytishni xohlamasak yoki aytishimiz kerak bo'lmasa, passiv shaklda qo'llaymiz. Misol uchun was Simon invited. Simon taklif qilindimi? Deyapti. Demak, aktivdan passiv holatga o'tishini tushundingiz. Ya'ni birinchi gapda aktiv holatda aytilyapti. Someone stole my sister bike yesterday. Kimdir mening singlimning velosipedini kecha o'g'irladi. Ya'ni bu aktiv bo'lyapti. Demak, bu gapda ish harakatning bajaruvchisi berilgan, ya'ni kimdir deb someone deb yozilgan, bu faol
faol harakat bo'ladi. Keyingisi esa My sister bike was stolen yesterday. Mening singlimning velosipedi kecha yo'qolgan, kecha o'g'irlangan edi, deyapti. Ya'ni kecha o'g'irlangan edi, lekin kim o'g'irlagan? Bu gapda kim o'g'irlaganligi ko'rsatilmagan. Birinchi gapda esa someone kimdir deb ko'rsatilgan. Agar frazal verbni passiv shakl, passiv gapga o'tkaziladigan bo'lsak, bunda frazal verbda asosiy gapga o'tiladi, ya'ni picked up bo'ladigan bo'lsa, was picked upga o'zgaryapti. Demak, sizlar bilan bugungi o'tadigan mavzuyimiz shulardan iborat edi. Darsimizni kuzatib boring. Kelgusi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.